havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi eshittirishimizni mehr nuri yog'ar doim ko'zingizdan ustozlar degan uzun nom bilan belgiladik. Chunki Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston prezidenti o'qituvchilarni nufuzini oshirishni, obro'sini oshirishni asosiy vazifa qilib qo'ygani aytilmoqda. 21-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Abdulla Oripov raisligida xalq ta'limi tizimi muammolarga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tgan. Demak, yig'ilishda xalq ta'limi vaziri lavozimiga yaqinda tayinlangan Shahzod Shermatov va uning o'rinbosarlari ishtirok etgan. Bosh vazirni ma'lum qilishicha, prezident Shavkat Mirziyoyev uni huzuriga chaqirib, ta'lim tarbiya bilan bog'liq vazifalarni qo'ygan asosiy vazifa jamiyatda o'qituvchilarni obro'yini oshirish. Shu ma'noda bundan oldin O'zbekiston xalq ta'limi vazirligidagi deyarli hamma rahbarlar ishdan bo'shatilib, yangi rahbariyat qo'yilgan. Xo'p, O'zbekistonda o'qituvchilarni obro'sini shu darajada oshirib bo'ladi. Mana shu narsani muhokama qilsak, avvaliga mana To'lqin aka Po'latovdan so'rasak, To'lqin aka Po'latov hamkasbim, jurnalist, nima deb o'ylaysiz shu masalani siz? Obro'sini oshirish. Assalomu alaykum To'lqin aka, marhamat. Birinchidan, bu yengil, oddiy masala emas. Buni ham tushunish kerak. Bu ko'p yillik ichidagi masala, o'sha yig'ilib qolgan. Toshkent hozirgi domlalar o'tgan shu saytlarda qolgan domlalar, hech kim metodlarni bolalarimizni o'zi ham hozirgi paytda misolchi har bitta oila sotsial mana shu sotsialniy положение deyiladi, o'sha sotsialniy положение. To'lqin aka, mana qarangda, mana o'qituvchilar, O'zbekistondagi o'qituvchilar xursandmiz, qalbimizga, yuragimizga shamol tegdi deb O'zbekiston televideniyasiga chiqib gapirishyapti allaqachon. Ya'ni hali obro'si oshmadi, lekin Shavkat Mirziyoyevning siyosiy irodasidan kelib chiqdi. Mana Gulbahor Qo'ldoshovani eshitib ko'rsak. O'qituvchilar xursand. Endi ko'kragimizga shamol tegarkan, biz mardikorga aylanib qoldik deyishyapti. Ketmon bu bizani diplomimiz bo'lib qoldi. Nima uchun biz o'zimizni ishimiz bilan shug'ullanish kerak? Ko'cha supursak, metallolomga bizdan talab qilsa, obunaga har bitta o'qituvchi 300 ming so'mdan pul bersa, har bitta singan stol uchun o'qituvchi mas'ul bo'lsa, ota-onalardan sponsorlar qidirsa, uni o'rniga biz ta'lim bersak bo'lmaydimi bolalarga degan fikrlarni bildirishyapti. Bilasizmi, xalq, mana ayniqsa o'qituvchilar juda ham xursand. Nima uchun deganda, endi haqiqat yuzaga chiqarkan deyishyapti. Hattoki mana paxta masalasi juda ham og'riqli, bizni eng yuragimizga botadigan, bizni eng ko'p vaqtimizni oladigan, o'qituvchilarni jalb qiladigan jarayon bo'ladi. Lekin prezidentimiz tomonidan hozirgi kunda ularni jalb qilinmasligi deganligi bir yoqlama bo'lib qoldi. Juda ham achinarli hol. Nomiga paxtadan o'qituvchilarni ozod qilishdi. Lekin buni orqasida baribir korrupsiya turibdi. Har bitta o'qituvchidan kamida bitta oylik maoshi ushlanib qoladi. O'qituvchi bormasa ham paxtaga pulini berishi kerak. Buni mana butun mana Toshkent viloyatidagi o'qituvchilar baralla hammasi tasdiqlashi mumkin. Boshqa viloyatlarda ham bu narsa bo'lishi mumkin. Nima uchun o'qituvchini jalb qilishimiz kerak? Agar ustoz o'zini ustida ishlamasa, u ketmon chopsa, u haligi qog'ozbozlik bilan shug'ullansa, kommunal to'lovlarini qarang endi. Uni xolodilnigi bo'sh bo'lsa, puli yetmasa, hamma oyligi o'sha kommunal to'lovlariga, metallolomga 80 mingdan har bitta o'qituvchidan ushlab qolsa, makulaturaga ushlab qolsa, har bitta singan oyna uchun o'qituvchi mas'ul bo'lsa, qani baza? Yubahor Qo'ldoshova o'zbekistonlik o'qituvchini O'zbekiston televideniyasiga chiqib aytganlari bu. Umumiyatla bu odamni aytganlaridan oldin marhum qiziqchi Hojiboy Tojiboyev o'qituvchilarni obro'si traktorchilardan past bo'lib ketdi deb hajo qilgan edi. Kim kelishyaptimi? Kim? Traktorchilar ichkariga olinglar. Ichkariga. Ichkari uy bo'shmi? Kim o'tiribdi? O'qituvchilar chiqar tashqariga masalan. Chiqar. Traktorchilar marhamat ichkariga. Marhamat, kelinglar, kelinglar, kelinglar. Qo'liga suv quy, qo'liga suv quy. Suvda yugur. Oliy ma'lumotli 5 yil o'qiganlar chiqarib olib, ketuvni bitirganlar olib ketyapti, qaray. Yo, bitirmagan ham bo'lsa kerak o'shalar. O'qituvchilar, o'zini o'qitgan o'qituvchilar sekin chiqib ketarmish endi. Kel ichkariga. Ikki olib yurarding. Hojiboy Tojiboyev arxividan bir hazil edi. Ayni paytda bu hazilni tagi zil bo'lib, O'zbekistonda o'qituvchilarning obro'si masalasini O'zbekiston prezidenti masalasida ko'rilyapti. Eshitirishimizda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining a'zosi, taniqli shoir, yozuvchi Muhammadjon aka Ismoilov qatnashyapti. Muhammadjon aka,
siz nima deysiz? Mana shu hazil bo'ldi, mana Hojiboy hazil qildi, lekin bu o'qituvchilarning obro'si tushib ketgani haqiqatda ancha zil masala emasmi? Muhammadjon aka. To'g'ri, rahmat Shuhrat aka, avvalambor mana shu muammoni ko'tarib chiqqaningiz uchun. Qolaversa, men muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevni ham tabriklayman. Bu juda ham tarixiy qaror va tarixiy O'zbekiston ma'naviy hayotida katta burilish yasaydigan bir qaror deb hisoblayman va buni biz xalqimiz, mana shu hozir o'qituvchilarimiz aytdi, Gulbahorlar, ancha yillardan beri kutib yotilgan narsa edi, kutib yotilgan dolzarb muammo edi. Chunki insonni qadri nima bilan o'lchanadi? 50 qavatli uy bilan, qurish bilan o'lchanmaydi. Insonni qadri uni ziyoliligi, aqlliligi, idroki bilan, uni tafakkuri bilan o'lchanadi. Biz mana shunday insonni qadrini oshirishimiz kerak edi. Ya'ni O'zbekiston aholisini qadrini oshirishimiz kerak. Bu qadr nimadan, qayerdan oshadi? Birinchi o'rinda, birinchi maktabdan oshadi. Har bir insonni uni qadri, uni tafakkur darajasi maktabda oshadi. Maktabda esa o'qituvchilar oshiradi. To o'qituvchini qadri yuksalmas ekan, jamiyatning qadri yuksalmaydi. Jamiyatimizda, shaharlarimizda 50 etajli uy quraylik, lekin insonning qadri past bo'lsa, bu uylardan nima foydasi? Nima bor? Biz o'syapmiz deb aytolmaymiz hech kimga. Va bugungi kunda avvalambor maktabda men juda ham xursand bo'ldim. Prezidentimiz mana shu o'qituvchining oyligini oshiraman deyishi va maktabda erkak o'qituvchilar kamayib ketgan. Hozir haqiqatan ham maktabga borsangiz 80-90% ayol o'qituvchilar. Ayol bardoqli, ayol sabrli, lekin erkak o'qituvchini ham o'ziga yarasha salohiyati bor, o'ziga yarasha ongi bor, o'ziga yarasha tafakkuri bor. Men o'ylaymanki, mana shu og'irli narsalar asta-sekinlik bilan hal bo'ladi deb o'ylayman. Endi Muhammadjon aka, erkak odam o'qituvchi bo'lib ishlasa, past nazar bilan qaraladi. Bilasiz, hatto mashina sotganda ham o'qituvchining mashinasi bu, ayagan, boshqa qilgan degan ma'noda o'qituvchi kambag'al, o'qituvchi ziqna degan bir ma'noda salbiy tasavvur hosil bo'lgan o'qituvchi haqida. O'shani qanaqa biz bartaraf qilamiz endi? O'shani mana endi bartaraf etiladigan payt keldi, chunki oyligi oshsa uni u o'zidan o'z bartaraf topadi. Mana o'qituvchilarni hozir maktabda o'quvchi tutadi sotuv telefonni, iPhone tutadi. O'qituvchi esa oddiy Nokia kichkina telefon tutadi. Mana shundan ham o'qituvchiga past nazar bilan qarashma. O'qituvchining oyligini olsa, o'qituvchi birinchi o'rinda o'ziga yaxshi kitoblar sotib ola boshlaydi. Zamonaviy har kun o'zini iPhone sotib oladi. iPhone 6, iPhone 7 oladi. iPhone oladi, 7 oladi. Bu ham unga, ya'ni zamon bilan bog'lanishga, zamon bilan hamqadam bo'lishga unga yordam beradi. Biz o'qituvchini boyitsak, o'sha avvalambor ma'naviyatni boyitgan bo'lamiz. Avvalambor ma'naviyatga kuch qudratni sarflaymiz. Mana shuning uchun dardimki, avvalambor o'qituvchi boy bo'lsa, u o'zini moddiy pulini ma'naviyatga sarflaydi. U hech qachon boshqa narsaga sarflamaydi. Agar o'qituvchi mashinasi, mashinalik bo'lsa va u badavlat yashasa, u albatta maktabda ham o'zini obro'siga ega bo'ladi. O'quvchilarni oldida ham obro'siga ega bo'ladi. Men o'z havosda yashaganman, hatto bitta narsani kichkina hikoyani aytib bermoqchiman. Bizda shu 50-chi yillarda bir o'qituvchi hammadan otlar tortib olibsin degan Stalinni nimasi bo'lganda, butun qishloqlardan otlar yig'ishtirib olib ketila boshlagan. O'shanda bir o'qituvchi otga minib yurib yurar ekan va qo'shni qishloqqa maktabga o'qituvchilikka borar ekanda, o'shanda aytdi, otingni ber deb hokim kelib, tarmash hokim otini olaman desa, sen nima deysan, men o'qituvchiman, men galstuk taqib o'qitib maktabimga borishim kerak. Men yo sen tush, mana eshakda borasan desa, yo men eshakda boraman, menga obro'yim to'kilib ketadi, men otda borishim kerak deb juda ham hovuzda katta janjal bo'lgan va oxiri hokim tortib ololmagan o'sha otini. Mana shunday darajada bo'lgan bir paytlar o'zimizda ham o'qituvchilarimiz hurmati va o'qituvchi o'zini hurmat qilar ekan, u o'zini qadrini ham, o'zini kasbini ham hurmat qilayotgan bo'ladi. O'zini kasbini, biz oilada ota-onaga muhabbat bo'lmasa, o'sha oila qarasanda bo'ladi. Jamiyatimizda ham, jamiyatimizni tarbiyalovchi insonlarga obro'si porakonda bo'lar ekan, demak jamiyatni ham obro'si porakonda bo'ladi. Men juda ham
xursand bo'lyapmanki o'qituvchilarimizni mana bugungi obro'si tiklanayotganini, o'qituvchilarimiz oyligi oshayotganini juda ham xursand bo'ldim. Bu degani bizning ma'naviyatimiz o'sadi degani. Biz hamma narsani birinchi boshi ma'naviyatni o'stirish bo'lish kerak. Birinchi ma'naviyat bo'lish kerak, ikkinchi iqtisod qolgan narsalar bo'lish kerak. Qolaversa maktablarimizda istaymanki Qur'onni o'qitishsin, Imom Buxoriyni hadislarini o'qitsin. Payg'ambarim o'shanda maktabni qadri, o'qituvchini qadri yana nega biz Buxoriy kitoblarini o'qitmaymiz? Nega Termiziy kitoblarini? Yo'q, hozir o'sha maktab tizimi, sistemasi hokimiyat nazoratidan olib tashlanish haqida ham masala ko'rilyapti. Demak, maktab xalq ta'limi boshqarmasi hokimiyat tizimini tagidagi narsa edi. Hokimiyat unga bir ishchi kuch sifatida qarar edi. Endi siz aytayotgan narsa, masalan, oyligi oshsa o'qituvchini imtiyozlar bo'lsa, lekin aslida savodsiz bo'lgan o'qituvchi bir kunda yaxshi bo'lib qoladimi? Men bu savolni mana kinorejissyor Abdulaziz Mahmud qatnashyapti eshittirishimizda. Abdulaziz aka, nima deysiz mana shu masalada? Bir qaror bilan darrov yaxshi bo'lib qoladimi tizim? Meni fikrim, hozirgi o'qituvchilarga munosabat bizning hozirgi ma'naviyatimiz va madaniyatimiz inqirozini namunasi. Chunki bizning jamiyatimizda aql, bilim qadriyat emas. Bizning jamiyatimizda pul qadriyat. Asosiy qadriyat bu pul. Amal, amallardan ham milisa, prokuror, sud o'qituvchi ulardan ancha past tabaqada. Hokim va hokazo shu singari odamlar ma'naviyatimizni hozirgi asosiy qadriyatlaridan shularni lavozimlari ma'naviyatimizni va madaniyatimizni inqirozini qandaydir belgisi. Abdulaziz aka, men savol qo'ydim-da mana. O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov topshiriq berdi va bundan buyon maktablar hokimiyatlarga emas, xalq ta'limi vazirligiga to'g'ridan-to'g'ri bo'ysunadigan bo'pti. Bu narsa mavjud muammoni bartaraf qila oladimi? Endi menimcha bu narsa to'la bartaraf qila olmaydi, chunki bizga jamiyatimizda shaxsiy maktablar kerak, shaxsiy institutlar kerak va raqobat bo'lish kerak. Bilimda, ta'limda raqobat bo'lish kerak. Albatta, hozir kollejlar yopilyapti. Shuning uchun shundan foydalanib Rayano, Garano kollej xodimlarini, maktab xodimlarini hammasini attestatsiyadan o'tkazish kerak. Chunki bu joylarda o'zini oqlamaydigan, kasbini yaxshi bilmaydigan birovlarni tanish bilishlari ham yo'q emas. Katta lavozimdagi odamlarni qizlari, xotinlari va hokazolar shu Rayano, Garano va hokazolarni egallab turibdi. Maktab direktorlari, hatto zavuch, o'qituvchilar o'rnida ham ular bor. Shulardan menimcha agar munosib o'ta olmasa attestatsiyadan, demak shulardan qutulish kerak. Soni shu bilan noprofessional o'qituvchilar boshqa ish qidirish kerak. Va qarangda ayni paytda mana o'qituvchilarni Abdulla Aripovni gapini aytmoqchimanda, bu yerda o'qituvchilarning saviyasi masalasi bu alohida bir mavzu. Tizim o'laroq o'qituvchilarni o'qituvchilik qilishga imkoniyat yaratib berish, ya'ni ularga mana Gulbahor Qo'ldoshova aytgandek, ular makulatura yig'masin, temir yig'masin, ko'chani chopiq qilmasin, ko'chani supurmasin. Yo'q, albatta. Ustozlik qilsin deyishyapti. Abdulla Aripovdan bir iqtibos keltirsak, O'zbekiston bosh vaziri, ayrim rahbarlar o'qituvchini majburiy mehnatga jalb qilishga o'rganib qolgan. Sodda tilda aytganda bunga ulardagi xumor tushishi sabab bo'lmoqda. Shifokorlar bilan til bilan aytganda xumorni jarrohlik aralashuvi yordamida bartaraf etishimiz kerak, deyapti. Buni tarjima qiladigan bo'lsak, bosh vazir lustratsiya haqida gapiryapti. Ya'ni jarrohlik yo'li bilan buni hal qilishimiz kerak degan ma'noni beryapti-da bu gaplar. To'lqin akadan so'ramoqchi edim, hamkasbim jurnalist To'lqin Po'latov. Ya'ni jarrohlik xirurgiyaviy vmeshatelstvo deyapti-da bosh vazir. Buni qanday tushunasiz? Ya'ni bu nima bu? Vaziyatni to'g'rilasin. Ishlayotgan uchun hozirgi oldindan gapirgan rejissyorlarimiz to'g'ri gapirdilar. Действительно, shu misolchi achchiqda o'tkazish kerak. Odamlarni bilimni bilish kerak. Eng birinchi bilim. Qanaqadir men o'ylaymanki, hozirgi maktablarda ham misol uchun ko'p o'qituvchilar borki, oddiy narsani ham bilmaydiganlar bor. Bular hammasini tekshirib, qanaqadir qarash kerak edi bunga. Boshlaymi? Misol uchun mana hozir endi har xil bolalar bor, misol uchun yoshiga qarab, misol uchun kichkina bolalar bor, kattaroq bolalar bor, har xil mana shu
это birinchi 4-chi sinfgacha o'qituvchilar, это misol uchun это magistratura bitirganlar yo bitirmaganlar bor, to'g'rimi? Mana shu это dars beradiganlar. Hammasi tekshirish kerak ilmini. Ilmi yaxshi bo'lsa, действительно mana shu kvalifikatsiya deb aytiladi, kvalifikatsiya ilmi это o'sha bugungi kunga javob bersa, o'sha shunaqa o'qituvchilar qoldirish kerak. O'qituvchilarni to'g'ri tushundik, o'qituvchilarni ilm saviyasi, lekin gap bu yerda maktab tizimiga tekin mardikor deb qaraydigan hokimlarga qaratilgan gap. O'sha bu несомненный deb aytiladi, несомненный. Albatta, конечно, bu ustoz direktorlar bor, boshqalar bor, qanaqadir bular ham o'shanga zainteresovan bo'lish kerak edi. Misol uchun maktab o'qituvchilar bo'lsa-da, u bo'lsa bo'lsa-da, u bo'lsa o'zini ishni qilish kerak. Это maktab o'qituvchilar o'zini ishini qilish kerak. Borib ko'chalar supurib bu endi to'g'ri bo'ladi. Misol uchun Navruz kunidan oldin yo qanaqa bayramlardan oldin o'zini tozalash kerak. Uyda ham tozalaymiz, to'g'rimi? Endi u oddiy narsada. Но lekin buni misol uchun shtat qilib o'ta dars o'rniga borib o'ta ko'chani supursa, yo hatto o'ta dalaga jo'natib olsa o'qituvchilarni, bu men o'ylaymanki, bu juda ham noto'g'ri ish. Bu noto'g'ri ish. Bitta qanaqadir yo'lini topish kerak, boshqa yo'lni. Fermerlar boshqa bor zainteresovan, mana shu это Shavkat Mirziyoyev aytganday, kimga kerak bo'lsa, misol uchun mana paxta terishchilar, paxta ekishadi, paxta kimga kerak? O'sha fabrika, zavod, это переработ qilib, это ishlatadigan, o'sha paxta ishlatadigan odamlar bor, ko'rdingmi? O'shalar o'shandan daromad ko'radi. Biroz bular daromad ko'radi, o'shalarni interesida bo'lish kerak bu narsa. Bular borib, o'zini odamlar yuvarish kerak, o'zlari tekshirib berish kerak, qanaqadir. Lekin o'qituvchi tutib turishim. Bular pullarni daromadni oshadi, o'qituvchilar borib ishlasa. Bu manimcha noto'g'ri. Это уже действительно, shu aytganda rabski turib ishladimi? To'lqin Po'latov fikrlariga edi, rahmat. Demak, Muhammadjon aka Ismoilovdan so'ramoqchi edim-da. Qarang, Aripov aytayapti, jarrohlik yo'li bilan aralashish kerak bu narsaga. Chunki ayrim rahbarlarning miyasiga o'qituvchilarni majburlab jamoat ishlariga jalb qilish fikri o'rnashib qolgan, deyapti. Bugun mana shu gapga haybarakallachilik qilayotgan ba'zi bir ziyolilar, bundan atigi bir necha oy yil oldin nima hashar elga yarashar, biz ham ishlaganmiz, nima bo'pti tozalab qo'ysa degan gaplarni aytishardi o'zbek zehniyati. Ya'ni rahbar aytsaki, masalan Mirziyoyev aytsa, o'qituvchilar hashar qilsa nima bo'pti desa, 30 ta ziyoli chiqib, mana yurtboshimiz aytdi, hashar qilsa nima bo'pti, dars bo'laveradi degan gapni eshitib kelganmiz shu paytgacha. Paxta masalasi, paxta terish masalasida ham. Lekin hozir rahbar bunaqa degandan keyin darrov nima ko'payib ketdi mana haybarakachilar, haybarakallachilar. Mayli, haybarakachilar ham ko'paysin. Men hozir Abdulaziz aka Mahmudov juda yaxshi gaplar aytdi. Qolaversa mana siz Shuhratiga qudrat bilan bizlar ham 2 oy 3 oylab paxtada yotganmiz shu paytda ham. Endi mayli ular o'tdi. Bugungi kunda men xursand bo'layotganim o'sha hozir Abdulaziz aka aytganda pul e'tiqod masalasigacha chiqib ketgandi. Qadriyat ilm, ma'naviyat bu e'tiqod darajasiga chiqmagan edi degan gapdi. Endi mana shu burilish nuqtasi bo'ladi shekilli. Mana shu qarordaki bugungi kundan keyin qaror asta sekin ma'naviyat, qadriyat, e'tiqod darajasi ko'tariladi. Men nima hozir juda ham xohlardim. Mana shu necha yillardan beri qarasak, pedagogika institutiga 15 ta odam, bitta o'ringa 15 ta odam dokument topshiradi, hujjat topshiradi. Bitta odam kiradi, 14 ta odam yiqilib ketaveradi. Mana shu narsani ko'paytirish kerak, o'qituvchilarni, ya'ni pedagoglarni ko'paytirishimiz kerak. Biz jamiyatimizda o'qituvchilar mana O'zbekistonni olib qaraganimizda Yevropada davlatlarda 40 insonlari oliy ma'lumotli. O'zbekistonda esa bu ko'rsatkich 4-5%, ya'ni O'zbekiston aholisi 4-5% oliy ma'lumotli. Mana keyingi 30 yil yoki 40 yil ichida O'zbekiston xalqaro patent jamiyatidan bironta kashfiyot qilib patentga o'tmagan. Ya'ni patent ola olmagan xalqaro bir kashfiyot yaratmagan. Bu nimadan bildiradi? Bu bizda o'sha ziyoli intellektual ongimiz pastligidan. Intellektual ongimiz nega past? Chunki maktabda yaxshi o'qimaganmiz, institutlarda yaxshi o'qimaganmiz. Endi bundan keyin o'qituvchilarda ham ongini oshirish kerak, o'qituvchini o'zini o'qitish kerak. Qolaversa o'sha ilmni o'zini ham maktabdagi ilmda ketirish kerak. Va o'shandagina jamiyatimizda ma'naviyat, tafakkur, ilm oshsa, ma'rifat oshsa, keyin jamiyatimiz o'sishni boshlaydi. Buni
mana juda yaxshi tushunyapti. Men endi albatta bir oy hasharga tushib boshqa til o'qib bu pul degan bilan har bitta odam mayli maktabini o'zi tozalasin, lekin maktabda o'zini farroshi bor, o'zini ishlaydigan odami bor. Nega o'shalar qisqartirib maktabda uni ishini farroshni ishini o'qituvchi qilish kerak? Bunday bo'lmasligi kerak. Mayli bir yilda bir marta hashar albatta kerakdir, bo'lishi kerakdir, lekin bu degani ertaga kech paxtaga ikki oylab uch oylab o'qituvchi qatnasin, metallom tashsin yoki uyi faqat maktabni oxlab supurib hammasi o'qitsin degani emas. Bu mutlaqo bo'lmaydi. O'qituvchi faqat o'zini ilmi bilan shug'ullanishi kerak. O'qituvchi faqat ilm berish bilan va o'zini ma'naviy ongini oshirish bilan shug'ullanishi kerak. Hamma o'zini ishini qilish kerak. Mana shundagina jamiyat o'sadi. Qachon maktab bolasi o'qituvchisi o'qituvchini hurmat qiladi, qachonki u juda ham bilimli odam qarshisida turganligini, katta tafakkur egasi yon qarshisida turganligini bilsa, o'zidan o'zi undan hurmat qilish boshlaydi. Qachonki o'qituvchi u bugungi kundagi jamiyatimizdagi narsalarni o'zi bilmay tursa, o'quvchi qanday buni hurmat qiladi? Shuning uchun man istaymanki bugungi kundagi maktablarda ham ARM axborot resurs markazi maktablarimizda kutubxonalar umuman yo'qolib ketgan. Man bizni o'qigan yurt paytimizda bitta maktabda 5000 ta 10000 tagacha o'zini kutubxonasi bo'lardi. Lekin O'zbekiston kutubxonalarini qarang, maktablarini qarang, birontasida kutubxona bormikin? Bo'lsa ham 10-20 ta 100 ta kitob bor. O'sha qachondir qolib ketgan kitoblar. Chunki maktab o'zi kitob sotib ololmaydi, uni fondi yo'q. Uni 2 ta kitob olish uchun uni fond berish kerak. Lekin maktab qachon bir tadbirkor yoki bir xonim berilsa, o'sha kitob olib bersa, o'shanda uni kitob bo'ladi. Mana shuni yo'lga qo'yish kerak. Maktabni o'zini fondi bo'lish kerak, o'zi kitob kutubxona olish kerak, boshqa qilishga yangi zamonaviy texnologiyani o'rgatadigan bir fondi bo'lish kerak. Man o'shandagina qachonki o'qituvchi ilmli, ziyoli va bugungi peshqadam insonlardan biri bo'lsa, o'shanda uni o'quvchisi ham ilmli bo'ladi. Endi qarangda, mana rahbariyat, O'zbekiston rahbariyati, Muhammadjon aka, muammoni o'sha mahalliy hokimlarni o'qituvchilarga maktabga zulm o'tkazishida ko'rmoqda. Oyifning gaplaridan misol. Endi hokimlar hududlardagi xalq ta'limi xodimlari yoki rahbarlarni turli majlislarga chaqirishi taqiqlanadi ularga deyilgan va ushbu masalani joylardagi barcha hokimlar tushunib olishi kerak degan. Abdulaziz akaga men savol bermoqchi edim. Abdulaziz aka, bir tarafdan O'zbekiston rahbariyati hokimlar maktablarga zug'um qilmasin deydi, ikkinchi tarafdan hokimlarni hech kim mushugini pisht demasin, ular so'ksa ham boshqa qilsa ham ularga jazo berilmaydi. Ya'ni juda katta vakolatlar berilyapti va cheklashga urinyapti. Shu masalani qanaqa yechamiz, Abdulaziz aka? Bu masalani yechish juda oson. Biz har bir sohada, aytaylik meditsinada yoki ma'rifda mustaqil profsoyuzlar barpo etishimiz kerak. Davlat tasarrufidan chiqarish kerak profsoyuzlarni. Bular qalbaki mustaqil hisoblanadi, lekin hammasi davlat tasarrufida. Shu davlatni odamlari shu yerda o'tiradi, qo'g'irchoq profsoyuzlar. Bu hokimlardan, har xil shunaqa zo'ravonlardan qutulish yo'li bu mustaqil profsoyuzlar. O'qituvchilarni o'zini profsoyuzlari, vrachlarni va hokazo. Mana hozir yaqinda yoshlar ittifoqi dedigini haligi rahbari borib bir nimalarni to'sib to'yni O'zbekiston yoshlar ittifoqi masalasi to'g'ri buni tushundik, lekin gap bu yerda xalq ta'lim tizimi muammolarida rahbariyat, O'zbekiston rahbariyati, shu jumladan O'zbekiston bosh vaziri, O'zbekiston prezidenti mahalliy hokimiyatni ularga zulmini, ya'ni ularni majlisga chaqiradi, ularni ko'cha supurishga majburlaydi va hokazo. O'shani asosiy muammo qilib ko'ryapti. Asosiy muammo shundami yoki boshqa narsadami? Men balkim To'lqin aka javob berar bunga. To'lqin Po'latov. To'lqin aka, nima deysiz? Asosiy muammo nimada? Ya'ni xalq ta'limi vazirligi tizimida. O'sha rahbariyat o'ylayotganda Men aytayimmi? Ayting, ayting. Abdulaziz aka ayting, keyin To'lqin aka davom ettiradi. Asosiy muammo bizning komandna administrativniy sistemamizda. Komandna administrativniy sistema управления. Bu demak, vertikal власти, tepadan buyruq beriladi,
bu tepadagilar o'zini qo'lidagilarga buyruq beradi. Hozircha qandaydir ajralish yo'q. Isponitsiyaviy hokimiyat, ijrochi hokimiyat, qonunlarni qabul qiluvchi hokimiyat, shu narsalar sud hokimiyati bo'lingan emas. Shu vertikal vlastki bizga ziyon keltiryapti hozir. Mustaqil ish olib borishga. Ayni masalani yechimi sifatida men to'lqinakidan so'rasak, O'zbekiston rahbariyati aytibdiki, xalq ta'limi boshqarmasi hokimiyatni boshqarmasi bo'lmasin. U xalq ta'limi vazirligiga o'sha to'g'ridan to'g'ri bo'ysunadigan idora bo'lsin. Xuddiki men Toshkent shahar hokimi o'zining hududidagi Amerika elchixonasiga, Germaniya elchixonasiga ta'sir qila olmayotgandek bo'lsin degan ma'noda istakni ko'ryapman. To'lqin aka sizga marhamat. Толком болот. Это не должна быть замкнутая система, понимаете? Все равно тут должно быть так, чтобы оно и контролировалось, и проверялось. И прежде всего со стороны родителей детей, которые там обучаются. То есть это непосредственно участие должно быть не только самих педагогов или это тех, кто над ними стоит, это, то есть это органы управления, да, а плюс ко всему еще должно быть при этом, это значит, чтобы там участвовали родители прежде всего. Потому что от них очень много зависит. То есть это с народом должно быть как-то прочно это связано. Даже при том, что если не делать эту вертикальную, как говорится, это управление, значит, должно быть в любом случае это управление горизонтальной боганайки, горизонтал боганайки, значит, халфанги, санатадур, санатадур. Да? Demak, ochiq, shaffof, o'sha demokratik prinsiplar bo'lishi kerak, deyapti To'lqin Bulatov. Ha, gражданское общество, да, гражданское общество. Именно гражданское общество. Muhammadjon akadan so'rasam, Muhammadjon aka, mana siz, mana shu xalqni bir vakilisiz, bilasiz, nahotki hokim bova deymiz, maktab direktoriga, xalq ta'lim boshqarmasining boshlig'iga gapi o'tmaydigan bo'lsa, qanaqa hazm qiladi buni? Bu narsani qanaqa ular zehniyat qabul qiladi shuni? Agar nima qilsangiz Oripovning gaplaridan men misol keltiraman. Demak, Oripov aytayapti, ayrim rahbarlar o'qituvchini majburiy mehnatga jalb qilishga o'rganib qolgan. Bular xuddi narkomanlarga o'xshaydi shu masalada. Shifokorlar til bilan aytganda, ularni bu aralashuvini jarrohlik aralashuvi bilan bartaraf etishimiz kerak, deyapti. Bu Abdulla Oripovning gapi. Shu masalada sizning fikringiz, Muhammadjon aka. Endi bu xalq ta'limi vazirligini mavqeini ko'tarish kerak. Xalq ta'limi vazirligini mavqei juda ham kichkina. Hozir uni qilsa vazirni xohlasa bir kunda olib tashlaydi, xohlamasa nima uchun xohlamasa olmaydi, nima uchun olinganini ham bilmaydi. Unda o'sha xuddi shunaqa pastda ham, ya'ni hokim maktab direktorini xohlasa olib tashlaydi, xohlamasa nimaga undaqa bo'layotganini ham aytishingiz aytmaydi. Yoki o'sha paxtaga chiqmasa to'rtta odam shu maktabda darhol hokim direktorini ishlatishadi. Yo'q, bu narsa bekor bo'ldi. Mana Oripov aytdiki, demak, bundan buyog'iga hokim bova maktab direktorini tayinlay olmaydi, bo'shatay olmaydi. Ya'ni bu narsa bugundan boshlab hal bo'ldi. Lekin buni qanaqa hazm qiladi hokim? O'shanda bo'lsa mana bizni ko'p narsalarimiz baribir hokimiyatga bog'liqda, mana aytaylik. O'tgan yil sentyabrda maktabda darslik sifatida beriladigan darsliklar bu yil kelib, dars yil tugayapti, mart oyida nashriyotlardan ishlab chiqildi. Ya'ni bolalar sentyabrda o'qish kerak bo'lgan kitoblar keyingi yil mart oyida qo'llariga yetib bordi. Bir yil bolalarni yil davomida o'qigan darsliklari chiqmasdan yotdi. Ya'ni o'sha xalq ta'limi vazirligini bu kuchi yo'qligidan yoki o'shanga oldindan tayyorgarligi yo'qligidan dalolat beryapti mana shu narsalar. Umuman xalq ta'limi vazirligi haqiqatdan bir katta mavqega ega bo'lishi kerak. Shu bir jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishi kerak. Bizda oddiy bir korxonaga o'xshab qolgan, xalq ta'limi vazirligi ham oddiy bir tashkilotga aylanib qolgan. O'qituvchilar ham xuddi o'sha hokimlikda bir kichkina ishchi kuchiga qaraydi, chunki haqiqatda o'qituvchilar oylik oladi, oylikda hokimlar beradi, o'shanga qarab turadi. Agar u oylik olmay buni zavisimiy bo'lmasa, o'shanda gapi o'tmaydi. Lekin hamma narsa bir-biriga bog'lanib ketgan. O'qituvchi bulardan oylik oladi, bularga og'ziga qarab turadi, bularni majlisga chaqiradi,
hamma ishlab o'sha o'qituvchilar qiladi. O'qituvchi uchun o'qitish ikkinchi masala bo'lib qolgan. Bolalarni o'qitish ikkinchi masala. Birinchi o'rinda o'sha hamma hokimiyatni yugurdaydi o'xshab aylanib ishini qilib yurish kerak. Va hokim birinchi o'rinda nima topshiriq kelsa o'shalarga buyuradi. Hatto o'qituvchini maktabda o'tayotgan darsidan ko'ra uni topshiradigan hujjatlari qog'ozbozlik shu qadar ko'pki, kechasi bilan o'qituvchi qog'oz to'ldirib chiqish kerak yangi ilm olish o'rniga. Men istaymanki, mana bir hurmat bilan qaralsa jamiyatda xalq ta'limi vazirligiga ham, maktabga ham hurmat o'rni o'zini bir obro'siga ega bir tashkilot. Bizni bolalarimizni va kelajagimizni biz ishonib topshirgan bir tashkilot. Bolalarimizga ilm beradi, bizni kelajagimizni mana shular ko'taradigan bir mo'tabar dargoh deb degan sifatda qarashimiz kerak. Va mana shu bugungi video selektordan ham men xursand bo'lganim, mana shu tomonlarga e'tibor berildi. Video selektorni hujjatlari keldi, mana hozir olib kelib berishdi. O'sha video selektorda masala mana bunday hal bo'pti. Demak, O'zbekiston bosh vaziri maxsus qaror bilan o'qituvchi, xalq ta'limi tizimlariga mahalliy hokimiyat vakillarining ta'sirini cheklagan. Ya'ni bundan buyog'iga mahalliy hokimiyat direktorni tayinlay olmaydi yoki ularga ta'sir o'tkaza olmaydi. Ikkinchi narsa erkak o'qituvchilarni ko'paytirish maktablarda. Demak, erkak o'qituvchi bo'lsa, bu tartib, obro' bir nimani bildiradi. Shuning uchun erkak o'qituvchilarni ko'paytiradi. Lekin erkak o'qituvchilarga katta oylik kerak va bosh vazir aytgan oylikni hozirgacha olmaymiz debdi. Lekin har holda kelayotgan 1-sentabrdan boshlab ularni oylik oshirishi va ularni chet ellarda malaka oshirish masalasi qo'yilibdi, kun tartibiga qo'yilgan. Endi mana shu narsalarni amalga oshira olmagan sobiq xalq ta'limi vaziri Ulug'bek Inoyatov va uning 3 o'rinbosari ishdan olingan. Uning o'rniga yangi rahbar Sherzod Shermatov tayinlangan. Endi Sherzod Shermatov masalani qanday ko'rishini matbuotga bildirib o'pti. U demak, asosiy millat hukumat ta'limga nima qo'yish kerak debdi. Urg'u berish kerak. Bu nimani o'rganish kerak? Chet tillarni o'rganish kerak. Asosan ingliz tilini o'rganish kerakligini aytibdi va o'sha bu masalaga e'tibor berilishini aytgan. Shu bilan birga O'zbekiston hukumati kadrlar defitsiti, o'qituvchilar yetishmasligi, mana Muhammadjon aka ham aytib o'tdi, kam chiqaryapti o'qituvchilar, maktablar. Shu masalaga ham e'tibor qaratilgan va asosiy masala o'qituvchilarni boshqa ishlarga jalb qilmaslik. Paxtaga, metallolom yig'ish, majburiy obuna mana shularga qaratilgan. Yana nima qolib ketdi o'zi deb o'ylaysizlar? Abdulaziz aka, nima qoldi? Qaysi masala qolib ketdi? Menimcha bugun shu o'qituvchilarni qadr qimmatini ko'tarish, mavqeini ko'tarish uchun birinchi qadamlar bosildi. Qachonki o'qituvchi oliy tabaqa hisoblansa, shunda bizni yosh kadrlarimiz o'qiydi, aqlli bo'ladi va shu bizni vatanimizga katta-katta yordam beradi. Buning uchun prokuror, sud, milisa emas, o'qituvchi oliy tabaqaga hisoblanish kerak. Va uni muayenasi albatta kattaroq bo'lish kerak, u sud, prokuror va hokazolardan. Traktorchidan. Shu men aytmoqchimanki, bizda hammasi boshdan bosh yerga qo'yilgan. То есть всё стоит на голове у нас. Надо поднять голову вверх. То есть голова – это интеллект. Бош – бу савия. Бу тафаккюр. Тафаккюрны беруучи оқытуучилар болады. Билим беруучи. Шулар бош табақага айланиш керек. Көп мамлакатларда бу аҳвол. Шундай ҳол. Масалан, Японияда улар ҳатто вазирлар ҳам o'qituvchi darajasida muayina olmaydi. Lekin o'qituvchilarni o'rgatish kerak. Men bunga 100% qo'shilaman. Jo'natish kerak. Har xil mamlakatlarga ko'rsin, o'rgansin va
ularni doim attestatsiyadan o'tkazib turish kerak. Shuning uchun asta-sekin shu bo'ladi. Agar hozir mana birinchi qadam qo'yilgan bo'lsa, albatta hozir hokimiyat, hokimlar bularga endi tega olmaydi. Bu juda yaxshi narsa. Bu juda yaxshi tadbir. Muhammadjon aka, endi mana Shavkat Mirziyoyevni gapi borda, prokurorcha yurish qilib qo'yadi dedi, g'odayib dedi. Prokuror yurar ekan, odamlar hamma ta'zim qiladi. Lekin o'qituvchi kelsa bepisand qarashadi. Mana Hojiboy Tojiboy aytdi-ku, traktorchilardan ham past, o'qituvchilarni obro'yi degan bilan hazil qildi. Shuni qanaqa o'zgartirsa bo'ladi Muhammadjon aka? O'sha boshidagi savol. Oylik bilan o'zgartirsa. Endi mana bizda kuch ishlatar tizimlari deyiladi. O'sha kuch ishlatar tizimlariga shu yillar mobaynida juda ham katta e'tibor berildi. O'shalarning oyligi eng baland bo'ldi. Ya'ni jamiyatda kuch ishlatar tizimlarining obro'si baland, a unda insonni tafakkuri, ongi ikkinchi darajali bo'lib qoldi. Va odamlarga mana juda ham xursand bo'layotgan sababi, avval juda ko'p podsholar odamlarning qorni to'ysa bo'ldi, ongi miyasi o'smay qolsa, miyasi pich bo'lsa o'shundan manfaatdor edi. Odamlar pich bo'lsa miyasi boshqarish oson, qorni to'q bo'ladi, miyasi pich, u odamlar boshqarish oson. Lekin Shavkat Mirziyoyevni talabi odamlarni ongi butun bo'lsin, ilmi, aqli, tafakkuri butun bo'lsin deyapti. O'shanda mayli, ularni boshqarish qiyin bo'lar. Balki bular ongli odamlar muammolar keltirib chiqar, lekin jamiyat o'sadi. Boshqa ilmdan boshqa yo'l yo'q. Har bitta jamiyat uchun ham, har bitta davlat uchun ham biz O'zbekiston dunyoga yuz burar ekanmiz va dunyoda boshqa davlatlar bilan teng bo'lish istar ekanmiz, bizga bitta yo'l: ilm, tafakkur yo'li, ma'rifat yo'li. Boshqa yo'l yo'q. Biz ongimizni o'stirmas ekanmiz, biz avvalgi o'sha kuchlar tizimida ayol zulmi tayida yashayverar ekanmiz, bu jamiyat o'smaydi. Bu jamiyat kul bo'lib yashayveradi. Muhammadjon aka, boya men sanab o'tdim-da. Sanadim mana O'zbekiston hukumati ko'rayotgan choralar. Demak, o'qituvchi kadrlarni ko'paytirish, erkak o'qituvchilarni ko'paytirish, ingliz tiliga e'tibor berish, oyliklarni oshirish va ularni chet elda e'tibor berish kerak, rus tiliga, arab tiliga e'tibor berish kerak. Chet elda nima qilish, yana nima qo'shsak bo'ladi bu muammolar qatoriga? 6 ta xalqaro til. Men aytsam bo'ladimi? Bu faqat bitta. Ayting, ayting, Abdulaziz aka, ayting, marhamat. Endi menimcha o'qituvchilarning eng zaif tomoni o'z haqlarini bilishmaydi. Ularni himoya qilishni bilishmaydi. Shuning uchun hozirgi maktab dasturlariga davlat va huquq degan ta'limni kiritish kerak. Yoshligidan o'rgatishimiz kerak bolalarimizni. Seni huquqing manaqa? Shuning uchun sen kurashgin. Sen kurashsang, demak, yutib chiqishing mumkin. Seni nodonliging, huquqni bilmasliging seni zaif qilib qo'yadi, birovlarni qo'lida qo'g'irchoq qilib qo'yadi deb shu bilmadim, 1-sinfdanmi, 4-sinfdanmi shu davlat va huquq degan dars kirish kerak, ta'lim kirish kerak menimcha-da. Bilmadim boshqalar nima deb o'ylaydi. Va bizda yana faylasuf nimasi yo'q, aytaylik, darsi yo'q. Filosofiya darsi. Sotsiologiya yo'q, politologiya yo'q. Shularni albatta kiritish kerak maktabga. Chunki yosh yigitlar, yosh bolalar yoshligidan bilish kerak jamiyatni qanday boshqaradi, qanaqa kuchlar boshqaradi. Tanqidiy tafakkur yetishmayapti deyshadi. Ya'ni kritiski myshleniye. To'lqin aka, nima deysiz mana? Eshitirishimiz yakuniga yetyapti, To'lqin Po'latov. Nima qo'shsak bo'ladi mana shu muammolar qatoriga yechilishi kerak bo'lgan? To'lqin aka. To'lqin aka bilan aloqa yo'q, mayli. Demak, Shavkat Mirziyoyev o'qituvchilar nufuzini oshirishni asosiy vazifa qilib qo'ydi. 21-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Aripov raisligida xalq ta'limi tizimi muammolariga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishdan bitta bizaga ham bir tavsiya bor matbuotga. Biz ko'rmagan narsalarni sizlar bizga yordam beringlar ko'rishga deb aytibdi Abdulla Aripov. Rahmat. Mana biz qurultoyda mana shu masalani yoritdik. Yana e'tibor qaratamiz kundalik mavzularda ham. Demak, yo'q. Oxirgi bitta
so'z aytmoqchiman. Demak, Muhammadjon aka Ismoil, marhamat, so'nggi so'z aytmoqchi, bemalol gapiring. Men istardimki, jamiyatimizda faqat qo'shiqchilar kumir bo'lmasin, faqat sportchilar kumir bo'lmasin, o'qituvchi tafakkurli, azablarga ketganda falsafa faylasuflar ham kumir bo'lsin. Bizam mana bu olim, donishmand bizni kumirimiz desin. Intilsin yoshlar. Mana bu o'qituvchi, mana bu ilmli yigit bizni kumirimiz degan bir olimlarni ham biz o'shalarga yoshlarimiz taqlid qilish kerak. Futbol futbol bo'lyapti, mana futbolchilar emas, o'qituvchilar deylik, ha, xo'p. Shunaqa. O'qituvchilar ham mana bizni o'shanga intilish kerak. Rahmat sizga. Rahmat. Mana mehr nuri yog'ar doim ko'zingizdan ustozlar, o'sha Sanobar Rahmonova aytgan qo'shiq menimcha mos tushadi eshitirishimizga. O'qituvchilar nufuzini oshirishni asosiy vazifa qilib qo'yilganiga oid qurultoy dasturini Pragadagi studiyadan Abdulla Iskandar taqdim qildi. Rahmat hammaga, salomat bo'linglar.